Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saxovatchilar va obunachilar, sog' omonmisizlar? Inshaalloh bu azon bilan sizlar bilan ko'rishgandan xursandman, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, bu video syomkani olishimizdan maqsad proyektimizda baradag'a yo'li ko'riljakman, hurmatli obunachilar. Bee'tibor bo'lmang. Qo'ldan kelgancha shu yerda Quvondiq ukamiz bilan sizlarga shu yo'li proyektimizda baradag'a yo'li ko'rgachish maqsadida yo'lga chiqdik, hurmatli obunachilar. Inshaalloh kimda kim shu yo'li ko'rgazmada manga shu yerga borib ihson qilaman degan inson bo'lsa, shu oilaga yo'llarni ko'rgazib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Qo'ldan kelgancha tushungan, yo'li bilgan insonlar bo'lsa, bemalol kelib Oygul opam qo'lini o'zlarini ihson qilib, shuni duolarni olib ketaverasizlar, hurmatli obunachilar. Quvondiq uka, sen esa manga qara, ichidagi Yo'lakdagi stomatologiya, yo'l ustidagi stomatologiyani hamma biladi, hurmatli obunachilar. Ko'rganlaringizdek, bu transformator yonida, yana kerakning içinde bu, hurmatli obunachilar, yo'l sentral yo'l ustida. Bir de Omad market yana, hurmatli obunachilar. Shuni yonida stomatologiya. Shudan ketamiz, hurmatli obunachilar. Drujba tarafga qarab. Ne esa tutib nishada yo'li ko'rgazib bor obunachilar. Xudo xolasa, kimda kim shu kelib ihson qilaman degan insonlar uchun proyektimiz yo'lini ko'rgazamiz, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, shu yerdan stomatologiya neydan haydadi, yonimdan haydadik, Kerbakdagi stomatologiyani yonidan Drujba tarafga qarab ketdik yana. Ko'rib turganlaringizdek, Xudo xolasa, hozir oldimizdan, hurmatli obunachilar, ko'pir chiqadi. Ko'pirda o'tganimizdan keyin bir svetofor bor, bilsangizlar, Kerbak Shavonti yo'li do'shunda bir dona svetofor bor, hurmatli obunachilar. Hozir shudan Xudo xolasa inshaalloh chapga qarab ketib ketamiz. Hurmatli obunachilar, aytgan ko'pir bilan keldik. Bobur G'ulom yopining ko'piri bu. Bundan o'tganimizdan keyin, hurmatli obunachilar, tarafda svetofor bor, hurmatli obunachilar. Shu svetofordan inshaalloh chap tarafga qarab ketib ketamiz, Xudo xolasa. Hazaris tarafdan Drujba tarafga ketishda bu. Hazarisdan Drujba tarafga qarab ketib boramiz. Hazaris tarafdan kelyapmiz. Drujba tarafga qarab ketib boramiz, hurmatli obunachilar, yoddan chiqarmang. Yine svetoforga yaqinlashdik, hurmatli obunachilar. Ko'rganlaringizdek, bir svetoforga yaqinlashgan bilan ichida yana bu ham Dono'g'lida o'ng qo'limizda ichida o'quv markazi bor, hurmatli obunachilar. Ichida o'quv markazi bor, yana apteka o'quv markazi bor. Shundan o'tganimizdan keyin yana oldimizda svetofor bor, hurmatli obunachilar. Shu svetofordan chapga qarab ketamiz, hurmatli obunachilar. Shu Karvak Chavot yo'li shu. Endi bilmagan insonlar uchun tushuntirib o'tirishga majburmiz. Ko'pchilik insonlar bu svetoforni biladi, hurmatli obunachilar. Karvak Shavot yo'lidagi svetofor desangizlar tushuntirib beradilar. Karvakka kelganingizdan keyin uzoqdagi insonlar uchun aytib o'tiribman, hurmatli obunachilar. Shu yana inshaalloh chapga qarab ketamiz yana. Hurmatli obunachilar, shu yerda chapga keldik yana. Bu Karvak Shavotning yo'li, hurmatli obunachilar. Mana Bobur G'ulom mahallasida plakatimiz bor. Bunda biz keyingi plakatimiz bor. Karvak Shavot mahallasida plakatimiz bor. Shuni teyindan shu plakatdan o'tmay chapga keladigan yerimiz bor. Hurmatli obunachilar, yana oldimizda bir ko'pir bor. Bu ko'pirdan o'tamiz. Yana ichida yana kichkina ko'pirimiz bor. Biroq Marok ko'piri, bu ko'pirdan o'tamiz, hurmatli obunachilar. Yine yo'limiz asta sal o'ng tarafga sal qiyaroq bo'ldidan to'g'ri yo'limizni o'rtasida plakat ko'rinib turgan bo'lsa, ana shu plakatni teyindan plakatdan o'tmay chapga kelamiz, hurmatli obunachilar. Bu plakatda Karvak Shavot mahallasi deb yozib qo'yibdi, hurmatli obunachilar, yoddan chiqarmang. O'sha Karvak Shavot mahallasi degan plakatni teyindan plakatdan o'tmay chapga kelamiz. Karvak Shavotning yo'li bu, hurmatli obunachilar. Yine shu plakatdan o'tmaymiz, hurmatli obunachilar. Karvak Shavot mahallasi degan plakatdan o'tmay, ichida yana chapga kelamiz, hurmatli obunachilar. Endi hurmatli. Masalan, uyda sal yurganimizdan keyin yana chapa yo'l bor. Birinchi ko'chamiz bor, chapa. Hozir shu yerda sizlarni, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha ko'rgazaman. Shu qizil забор tugagandan keyin oq забор boshlanadi. Oq забор tugashini o'sha chapa yo'l bor, hurmatli obunachilar. Shu oq забор tugadi. Endi shunda yana chapa yo'l bor, hurmatli obunachilar. Shu chap aylanamiz yana. Yana chap qo'limizdan, hurmatli obunachilar, birinchi, ikkinchi, uchinchi joyimiz shu bizlarning proyektimiz bo'ladi inshaalloh. Xudo xohlasa, endi qolgan bir kamiz kumislarni, hurmatli obunachilar, shu proyektimiz bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Saxovat karvon obunachilari. Sog' omonmisizlar? Inshaalloh yana bir sizlar bilan ko'rishib turgandan xursandman, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdan bilan keldik. Bugun Alloh taologa ham havomizni yaxshi berib turganidan qarang bu, hurmatli obunachilar. Shu Allohimning nazari tushib turgan, nazorat berinma shu. Dalolat berinma, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar, beton quyib qo'yibmiz. Alloh taologa ham shuni kurs tushish uchun bizlarga shu kunimizni qizdirib berdi, hurmatli obunachilar. Bir kunimiz shu beton kurs tushish uchun edi. Alloh taologa ham nazari tushib, shu kuni Alloh taologa ham issini berib qo'yibdi, hurmatli obunachilar. Ko'pchilik insonlar duo qilib qo'yamiz. Shu nazari tushib turgan, Alloh taologa ham nazari tushib turgan uya. Sizlar duoda bo'lib tursangizlar, inshaalloh shularning ham ustalarning ham ustaqisi chiqib qolar, hurmatli obunachilar. Shu yerda ishlay bilgan ustalarning ustaqisi. Qolgan bir proyektimizning bu materiallardan bo'lgan qarzdorlik ham chiqib qolar. Hammasi Allohdan. Allohdan so'rasak, inshaalloh hamma bir qarzimizdan ham, hamma bir bu yerdagi bo'lib turgan bir muammolardan ham, hurmatli obunachilar, inshaalloh tez kunda, shu kun ertaga chiqib ketish ininjindamiz, hurmatli obunachilar. Albatta duo qilsangizda, duoda hamma narsa, hurmatli obunachilar. Alloh taologa ham shu bandam duo qilib mendan so'rasa, inshaalloh men shuni yetirgayman deganlar. Shudaki ehson qilib turgan insonlar, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha beparvo bo'lmang. Shu oila uchun pul tashlab turgan insonlarga duo qilib qo'yaylik, hurmatli obunachilar. Musofirda yurgan insonlarimizni shularning safarlari bexatar bo'lsin va taqvolalar kiysa karamlariga barakat bersin deb, hurmatli obunachilar, shularga duo qilib tursak, inshaalloh shu proyektimiz qolgan ishlar ham tez kunda bitadi degan ilinjidamiz, hurmatli obunachilar. Beparvo bo'lmang. Shu qo'ldan kelsa layklarni bosib, kommentariyalarda shu duolarni yozib, hurmatli obunachilar. Bu yaxshilik uchun hammasi, hurmatli obunachilar. Birovning mushkulini oson qilish bu albatta musulmon xalqining bu payg'ambarimiz aytib ketganlaridan vazifamizga kiradi, hurmatli obunachilar. Yetimni, g'aribni, misol uchun, kambag'al oilalarni shuni qo'llab-quvvatlab, shuning bir joylarini yangidan qurib berish aslida musulmon xalqimizning og'zibirchiligidan kelib shunchaki savob ishlarga qo'l uradigan ish emasmi, hurmatli obunachilar? Shuning uchun qo'ldan kelganicha kommentariyalarda shu duolar yozib ketsangizda, shu ehson qilib turgan insonlar inshaalloh tez kunda shu qiyinchiliklardan ham Alloh taolo o'zi chiqarib ketadi. Chunki Allohning nazari tushib turgan joy hamisha yorti yo'lda qolib ketgan emas. Alloh taolo ham hamisha qo'llab-quvvatlab kelayotir. Shuning uchun, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelganicha shu yaxshi insonlarga qo'yib turgan videolarimizni tarqatib qo'ysangizlar, sizlar ham bir, men sizlarga sababchi bo'lgandan inshaalloh sizlar ham bir sababchi bo'lib bir insonga tarqatib qo'ysangizlar, savobi albatta ehson qilgan bilan bir barobar alg'aysiz, hurmatli obunachilar. Beparvo bo'lmanglar, qo'ldan kelganicha. Inshaalloh ko'rganlaringizda yana ukamiz qolgan ag'achlar ham yog'lab turibdilar, hurmatli obunachilar. Inshaalloh ertaga azon bilan kelsa ustalar, bugun yana havoni issisidan qarab turibmisizlar, hurmatli obunachilar, ertaga qaraganda полный ag'achlarni ko'taradigan darajada quriydi. Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan. Shularning ustasi, hurmatli obunachilar, ozgina qolib turibdi. Shu e'tibor kuchaytirib, bir ozgina e'tiborli bo'lib bersak, inshaalloh keyingi kelajak ustalar, hurmatli obunachilar, bepul ishlaymiz, shu yerda xayriyaga ishlaymiz, qo'ldan kelganicha shu yerda ko'mak ishlaymiz deb turgan insonlar bor, hurmatli obunachilar. Bundayin gap, hurmatli obunachilar, tez kunda final. Chunki bu yerda boshida ko'rgan insonlar bo'lsa bu videolarni, bu yerda shiferimizni materiali, hurmatli obunachilar, o'zinikini o'zina yetiramiz deb turibdilar. Bundayin gap, shiferimiz bitadi, hurmatli obunachilar. Alloh rozi bo'lsin bu ustalardan. Qo'ldan kelgancha shu yerda ko'mak qilib ishlaymiz deb turibdilar. Bundan keyingi ustalar ham, hurmatli obunachilar, duo qilib qo'yamiz shu insonlar ham. Qolaversa, kimda kim ichana ketkidim polini olib beraman desa, strapilasini olib beraman degan insonlar bo'lsa, ina ko'rganlaringizdan. Bemalol telefon chiqaverasizlar. Usta odam, usta inson kelsa, bu ustamiz O'tkirbek ustamiz kelsalar, sizlarga joylarning metr kvadratini chiqarib, nechalar taxta ketsa ekan, inshaalloh sizlarga qo'ldan kelgancha, agar bugun успеть etib kelib bilsalar, ishlarni niyatib bugun qo'yib beraman shuni, necha kvadrat, nechalar taxta ketsa ekan. Lekin iloji bo'lsa, qo'ldan kelgancha shu yerda e'tiborli bo'lib tursangizlar, inshaalloh hamma yeri pol ham, panel ham bitadi. Kimda kim gipsokardon desalar, misol uchun, ertaga bostirsak bu yeri, hurmatli obunachilar, gipsokardon kerak bo'ladi. Xonalamizni ko'rib turibsizlar, 4:5lik, 3:4lik xonalarimiz dim ko'p, hurmatli obunachilar. Bir ikki xonamiz ina bu спальный deyarlarimiz, bu menimcha 4,5:5lik bo'lishi kerak. Aniqi zalimiz ham 5:5likmi, 4:5,5 mashinani bo'lishi kerak. Mehmonxonamiz u eshikdan kirgan yerdik, ama chetdagi mushtdagi. Bu o'rtadagimiz баня miz, bu 3:4lik кухня miz, hurmatli obunachilar, ina shu birinchi eshigimiz. Ham kimda kim eshik olib beraman, ichonki eshiklar, MDF eshik olib beraman desangizlar, hurmatli obunachilar, sizlarga shuni hammasi bir xil bo'lsin desangizlar, shunchaki eshikni olib beraman desanglar, shunchaki eshikni olib beraman desangizlar, ina shu eshiklarni ikki donasi kelib bitib turibdi, hurmatli obunachilar, ina. Ko'rib turganlaringiz, shu eshikda ina kerak. Bu odim sifatli eshik ekan bu. Alloh rozi bo'lsin, buni bergan insonlar ham qalin ekan narsa. MDF qalin ekan, hurmatli obunachilar. Shundan 3 eshik kerak bo'ladi. Balandligi 2:90, hurmatli obunachilar. Eshiklarimiz, ishonch eshiklarimiz размер i 2:90. Qo'ldan kelgancha shu yerda yordam etamiz desangizlar, inshaalloh ichankinelar ham bitib turibdi, hurmatli obunachilar. Ikki eshigimiz bitib turibdi. Uch eshik olib beraman degan inson bo'lsa, yana mani vazifam keladi sizlarga aytib qo'yish. Yaxshi insonlarga, ehsonsevar insonlarga shu videolarimizni tarqatib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Kimda kim shu oilani savobli ishlarni yana sherik bo'ling desak bo'lsangizlar, bir insonimiz shu yerda колодец ni olib beraman uka deb qo'yibdi. Shunga ketsak, turba, ikki turba, ana shu баня mizdan tutib, aniqi баня mizdan tutib, shu ina bu bog'imiz qirg'oqnacha, jonimiz qirg'oqnacha kelgan 100lik turba ketadi, hurmatli obunachilar. Канализационный uni olib beraman desangizda, bo'lam bu ana ikki dona turba chiqaramiz, birsini баня dan, birsini кухня dan. Chunki bu yerda, hurmatli obunachilar, ikki колодец bo'ladi. Кухня niki bilan баня nikini aralashtirmaga bo'lmaydi, chunki ko'p yaxshi insonlar bu yerda баня sini unitaz qo'yib beramiz. Bu uy egalari уже yoshi o'tib qolibdi, bular bizlardan keyin bir ish aytib bilmaydi, shu qiynalmasin qishin kuni degan insonlar shu yerda narsani qo'yib beramiz dedilar. Yo unitazini ham qo'yib beramiz, yengil toratini chiqib ketib beradilar deb maqsad qilgan insonlar bo'ldi. Inshaalloh shuni man vazifam endi aytishga, qaysi kimdir shu turbasini olib beraman desa, kimdir shuni баня ga ketsak, aristonga ketsak, насос ini olib beraman desa, xulam turibdi, hurmatli obunachilar. Qolaversa, angnan tarafda, hurmatli obunachilar, 200 dona penoblokimiz bor, uni puli berilmay turibdi. Uni puli 2 400 000 so'm ekan. Kimda kim shuni pulini ko'tarishamiz da insonlar bo'lsa, ekranlarda shu egalar karta raqamlarini qo'yib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Shu aytib qo'ygan shu 200 tumbamizni inshaalloh shu hozir ag'ach bosmakana nega ustini o'rib beradilar, hurmatli obunachilar. Shu 200 tumba oldirib qo'yibmiz. Beparvo bo'lmali, hurmatli obunachilar. Albatta bu qilsak o'zimiz uchun ketadigan uchun nasi qilamiz-ku, savobli ishni. Qilgan ishimiz Alloh taologa ham shu qilgan ehsonlarimiz, hurmatli obunachilar, ertang narigi hayotimizda boshimizda soyabon bo'lajagini ko'pchilik insonlar biladi shuni. Shuning uchun qo'ldan kelgancha beparvo bo'lmang. Shu yaxshi insonlarga tarqatib qo'ysangiz ham, shu bergan inson bilan, hurmatli obunachilar, yaxshi insonlarga, ehsonsevar insonlarga tashlab qo'ysangizlar ham, shu bergan ehson bergan bilan bab barobar savobini sherik bo'lasizlar, hurmatli obunachilar. Qo'ldan kelgancha yordam qilamiz desangizlar, layklar bosib, obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Yangi kirgan insonlar bo'lsa, yana bir marotaba shu yerda sizlarga aytib qo'yin. Videolarimizni qo'yib kelatirgan videolarimizni, hurmatli obunachilar, boshidan tutib hozirgi kunga kelgan vaziyatini ko'rsangizlar, inshaalloh hammasini tushunasizlar. Chunki bu yerda boshida kelgan vaqtimizda, hurmatli obunachilar, bu joy o'rnida ko'na bir ustini yiqiladigan darajada ko'rinib turgan bir ko'na аварийный holatga kelib turgan joy bo'ladi, hurmatli obunachilar. Inshaalloh Allohning nazari shu yerga tushdidan shu joyimiz, proyektimiz shu darajadan aytkaldi ekan. Inshaalloh ertaga buni bostiracaklar, hurmatli obunachilar. Shular bostiradigan, bostirib beradigan ustalari. Shuni noldan tutib to bostiradigan darajaga olib borgan ustalarga usta haqqisini berishimiz kerak, hurmatli obunachilar. Buni usta haqqisi, hurmatli obunachilar, 5 million so'm puli qolib turibdi. Inshaalloh shunga e'tiborli bo'lib, ustalar shu Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan deb shu ustalar haqqini beraman deb inshaalloh bo'lsa, ina ekranlarda shu opamizning karta raqamlarini qo'yib qo'yibmiz, hurmatli obunachilar. Beparvo bo'lmadik, qo'ldan kelganicha. Ehsoning ham ozing ko'p ham bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Alloh taolo ham qalbimizga saldimi? 5 so'm, 10 so'm. Endi ko'pchilikka hech zidi yetmaydi aslida bu aytib turgan gapim. Lekin iloji boricha e'tiborli bo'lib turadi. Chunki bizlar bilan ketadigan ham shu ehsonimiz, o'qigan 5 vaqt namozimiz, hurmatli obunachilar, qilib turgan amalimiz o'zimizni hayotdagi. Men ham sizlarga o'xshab, to'g'risi sizlarga sababchi bo'lishdan maqsadim shu odamlarni qalbina iliqlik, bir-biriga bo'lgan mehr muhabbatni uyg'otish maqsadimda bu kanalni o'zi sizlar uchun ochdim. Shu xalqimiz uchun ochdim. Chunki hozirgi zamonda yana ko'rib turibsizlar o'zingiz, bir-biriga bo'lgan mehr muhabbat unchalik yaxshi emas. Shuni qaytadan avvalki bizlarning bolalik vaqtimizdagi insonlarning mehr muhabbatini qaytadan o'rnina qaytarish uchun ochdik, hurmatli obunachilar, bu kanalimizni. Yaxshilikqa, odamlarga xizmat ko'rsat, xalqimizga xizmat ko'rsatadigan, shu endi qiynalib qolgan oilalarga yordam qiladigan kanalimiz bu. Saxovat karvoni deb bejiz odini shunday qo'ymadik, hurmatli obunachilar. Qo'ldan kelsa shu saxovat karvoniga obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Yangi kelganlar insonlar, albatta bu siz bir kun kelib oldingizga chiqadi. Chunki Allohning yo'lida yurish hamma emas, hurmatli obunachilar. Shaytonga hay berib, bu Allohning yo'lida ihson qilish ham maqsad emas. Lekin iloj qancha, albatta bir kun kelib bilamiz hammamiz Allohning oldina bir kun boramiz. Lekin Alloh taologa ham shuning sinovli kunlari bizlarga berib qo'yibdi ekan, shundan qo'ldan kelgancha unumli foydalanib Allohning yo'lida yurishga harakat qilaylik, hurmatli obunachilar. Birovning g'iybati, birovning gapi, birovning so'zi deb bu hayotda g'iybatli gap so'zlab o'tmasdan, shuningdan bir biza bir sababchi bo'lib sizlarga bir haqdor bo'lgan oilani, shuningdan ehsonga muhtoj bo'lib turgan oilani ko'rsatib turibmizmi, iloji bor shundan unumli foydalanib Alloh taologa ham yo'lni ehsonim bor, qalbimga deyib qo'ygan ehsonim bor degan insonlar beparvo o'tmaydi. Qo'ldan kelsa shu yerda ehson qilsangizlar, inshaalloh shu oilani ishi joy yiqilib ketguncha shu ehson qilgan insonlarga shuning savobi borib yozilib turadi. 30 yil bo'lsa 30 yil, 40 yil bo'lsa 40 yil, 70 yil bo'lsa 70 yil borib yozilib turadi, hurmatli obunachilar. Qanadi umringizni oxiridan savobli ishlar yozilib tursa har kimning. Mening baxtim bu. Chunki maqsadim bu kanalga kirgan insonlarni shu Allohning yo'lida savobli ishlarda sabimizni kengaytiradi. Shu yurtimizdagi insonlar bir-birimizga mehr muhabbatli bo'ladi degan maqsadda ochilgan kanal aslida, hurmatli obunachilar. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Sog' bo'lg'aysizlar. Shuda e'tiborli bo'lib, qo'ldan kelsa o'zlarining fikrlarini yozib kommentariyaga, duolarini qilib o'tirgan hojanalar, hojatalardan Alloh rozi bo'lsin. Ishida ehson qilib turgan insonlardan, indiki ehson qiljak, qalbini duyib turgan insonlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Shu hamisha Alloh taologa ham yo'limdan hech qachon yanglishmanglar, hurmatli obunachilar. Shuni yo'limdan qalmasak inshaalloh Alloh taologa ham shu jannatiy eshiklarni ochib qo'ysinlar bizlar uchun. Shuda qo'llab-quvvatlab shu kanalning rivojini tilajak insonlar bo'lsa, kommentariyalarda o'z fikringizni qoldirib, layklari bosib, yaxshi ehsonsevar insonlarni tarqatib qo'yish esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Shu bilan, hurmatli obunachilar, video syomkamizni tugatamiz. Lekin iloji bo'lsa bugun agar usta bir shifrni boshlayman, polni qoqib beraman degan usta kelib qolsa, iloji bo'lsa yana bir syomka qilib beraman, hurmatli obunachilar. Bo'lmasa eski efirimizda tayyorgarlik ko'raveramiz. Inshaalloh bugun shu qo'ygan videomiz ham e'tiborli bo'lib, ekranlardagi kartalarga e'tiborli bo'lasizlar degan umiddaman. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Yaxshi, sog' omon bo'lg'aysizlar.